Moskvada elchixona yordam bermaydi, ammo pulimizni kimdir olib bera oladimi? Vega Ismailova mehmonxonasida ishladik. So'nggi 3 oylik maoshimiz berilmayapti. Moskva. 100dan ortiq migrant Moskva shahridagi Vega Ismailova mehmonxonasida ishladik. Fevraldan buyon 3 oylik ish haqimiz berilmayapti. Yeyishga narsamiz qolmadi. Kvartiraga pulimiz yo'qligidan parklarda tunab yuribmiz. Ish haqimizni undirishda yordam so'raymiz. Termiz shahrida tadbirkorlar elektr tarmog'ini uzib qo'yilishi natijasida xona vayron bo'ldi. Qarzdorligini to'lagan bo'lsa ham elektr tarmog'i ulanmadi. Karantin vaqtida tarmoqni o'chirib qo'yishdi. Pul to'landi, lekin svet yoqilmadi. Janob rahbarlar, iltimos, xalqni qiynashni to'xtating. Surxondaryoliklar. To'ladim. Yana bugun bor 50 ming to'ladim. Har kun aldaydi. Uncha qarzingiz bor, muncha qarzingiz bor deb. Mana kvitansiyalarim. 50 ming to'lov qildim. Mana yana 20 ming to'lov qildim. Yana bugun borib 50 ming to'lov qildim. Ana boradi, mana 3 kundan beri bizda svet yo'q. Nima qilish kerak? Karantinda svet o'chmaydi degan. Bu yerda qari momalar ham bor. Buni chorasi bormi, yo'qmi? Qashqadaryodagi ko'p qavatli uyga ilon kirib oldi. Qashqadaryo viloyati. Qashqadaryo viloyati favqulodda vaziyatlar boshqarmasi qutqaruvchilari ko'p qavatli uyga kirib olgan ilonni tutib olishdi. Bu haqda favqulodda vaziyatlar vazirligi matbuot xizmati xabar qilmoqda. Voqea Qarshi shahridagi 5-chi mikrorayonda kuzatilgan. AX ismli fuqaro viloyat favqulodda vaziyatlar boshqarmasi navbatchilik qismiga uyga ilon kirib olganligi haqida ma'lum qilgan. Qutqaruvchilar sanoqli daqiqalarda zudlik bilan voqea joyiga yetib borgan va chaqirilmagan mehmonni tutishgan. Shu tariqa xavf bartaraf etilgan. 1-iyundan tonirovka narxi tushadimi? Ijtimoiy tarmoqlarda 1-iyundan boshlab tonirovka narxi tushishi haqidagi xabarlar tarqaldi. O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi yo'l harakati xavfsizligi bosh boshqarmasi bu xabarlar yolg'on ekanini ma'lum qildi. Avtotransport vositalari oynalarini tonirovka qilish narxlari pasayishi bo'yicha hukumat qarori ishlab chiqilmaganligini ma'lum qilamiz, deyiladi boshqarma xabarida. Shuningdek, xabarda aholi o'rtasida yolg'on axborot tarqatganlik uchun javobgarlik mavjudligi ma'lum qilingan. Eslatib o'tamiz, O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasi qarorida avtomobil oynalarini tusini o'zgartirish bo'yicha qat'iy narx belgilangan. Shavkat Mirziyoyev: eng og'ir vaziyat Qashqadaryo viloyatida. Prezident Shavkat Mirziyoyev ishtirokida investitsiya masalalari muhokamasiga bag'ishlangan videoselektorda viloyatlar bo'yicha inflyatsiya hisob-kitobi qilinganda, eng og'ir vaziyat Qashqadaryoda kuzatilgani ma'lum qilindi. Prezident har bir viloyat, tuman va shaharlarga tashqaridan kirib kelayotgan mahsulotlarning hisob-kitobi bo'lishi lozimligini aytib o'tdi. Mana bugun inflyatsiya hisob-kitobini qildik. Eng og'ir vaziyat Qashqadaryo viloyatida. Hamma narsa tashqaridan kirib kelyapti. Biror ko'rsatkich inflyatsiya nuqtai nazaridan talabga javob bermaydi. Ichki imkoniyatdan kelib chiqib amalga oshirish mumkin bo'lgan ish o'rni ham tashqaridan kelyapti. Viloyatga 70% mahsulot tashqaridan kirib kelyapti. Viloyatda faqat go'sht bor. Boshqa biror soha mahalliylashtirilmagan. Hisob-kitob qildik. Hatto Andijonga ham juda ko'p narsa tashqaridan boryapti. Qashqadaryoga mahsulotlar Samarqand, Buxoro va Toshkentdan yetib boryapti, deya prezidentning so'zlarini keltirmoqda Kun.uz muxbiri. Yig'ilishda viloyatga maishiy texnikaning 91%, nooziq-ovqat mahsulotlarining 89% chetdan yetkazib berilayotgani qayd etildi. Viloyatda hatto Sirdaryoga yordamga jo'natilgan quruvchilar uchun rezina etik va maxsus kiyim ham topilmagani, bu mahsulotlar Urgut tumanidan olib kelingani aytildi. Davlat rahbari Qashqadaryoda mahalliy investorlarni jalb qilish orqali nafaqat yangi ish o'rinlarini yaratish, balki soliq tushumlarini ham ko'paytirish imkoniyati mavjudligini ta'kidlab o'tdi. Ertaga xorijdan bir nechta vatandoshlarimiz O'zbekistonga qaytariladi. Ertaga 28 may kuni tashkil etiladigan charter reyslar bilan tanishing.
Toshkent Rostov-na-Donu, Toshkent, Toshkent Istanbul, Toshkent. Toshkent Rostov-Don, Toshkent, Toshkent Istanbul, Toshkent. Parvozga konsullik muassasalari tomonidan fuqarolar ro'yxatga olinadi hamda O'zbekiston havo yo'llari aviakompaniyasiga taqdim etiladi va ushbu ro'yxat asosida fuqarolar samolyot bortiga kiritiladi. Ro'yxatga birinchi navbatda bemor fuqarolar, yosh bolali va homilador ayollar hamda keksa yoshdagi fuqarolar, shuningdek bekor qilingan doimiy aviaqatnovlarga chipta xarid qilgan fuqarolar qo'yiladi. Chiptalarni fuqarolar parvozdan 4 soat oldin xorijiy mamlakatlarning xalqaro aeroportlardagi O'zbekiston havo yo'llari aviakompaniyasining kassalaridan olishlari mumkin bo'ladi. O'zbekistonga qaytgan barcha fuqarolar 14 kundan kam bo'lmagan muddatga karantin markaziga joylashtiriladi. Qibray tumaniga kirish chiqish to'xtatildi. Ijtimoiy tarmoqlarda Toshkent viloyatining Qibray tumani karantinga yopilgani haqida xabarlar tarqaldi. Ushbu ma'lumotga aniqlik kiritish uchun Toshkent viloyati Ichki ishlar bo'lim boshqarmasi, yo'l harakati xavfsizlik boshqarmasi vakili Rustam Asqarov bilan bog'landik. Rustam Asqarovning ma'lum qilishicha, Qibrayda aholi orasida koronavirus infeksiyasiga chalingan bemor aniqlangani uchun tuman qizil toifali hududlar qatoriga kiritilgan. Shu munosabat bilan Qibray tumaniga kirish chiqish nuqtalarida postlar tashkil qilindi. Toshkent shahridan Qibray tumaniga o'tiluvchi Toshgres, TTZ, Navruz, Ulug'bek blok postlarida nazorat kuchaytirilib, transport vositalarining oqimini kamaytirish va ortga qaytarish bo'yicha ishlar amalga oshirilyapti. Qibray tumani qizil hududga kiritilgani uchun Respublika maxsus komissiyasining 23-sonli bayoniga ko'ra, ushbu hududda transport vositalariga ma'lum vaqtlar harakatlanishga ruxsat etiladi. Ya'ni ertalab soat 7:00 dan 10:00 gacha, kechki payt soat 17:00 dan 20:00 gacha oziq-ovqat mahsulotlari, dori-darmon olish uchun transport vositasidan foydalanish mumkin. Bemaqsad transport vositasida harakatlanish taqiqlanadi, deydi Rustam Asqarov. Eslatib o'tamiz, O'zbekistonga tojli virus infeksiyasini kirib kelishi va tarqalishini oldini olish yuzasidan chora-tadbirlar dasturini tayyorlash bo'yicha Respublika maxsus komissiyasining qarori bilan joriy yilning 8-mayidan O'zbekistonda tuman va shaharlar epidemiologik vaziyatdan kelib chiqib, yashil, sariq va qizil toifalarga ajratildi. Ammo keyinroq yashil toifaga kiritilgan hududlarda ham koronavirus yuqtirish holatlari aniqlana boshlagach, O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyev yig'ilishda maxsus komissiyaga hududlarning toifasini qayta ko'rib chiqishni topshirgan edi. Toshkent viloyatidagi qizil, sariq va yashil hududlarning yangi ro'yxati e'lon qilindi. Avvalroq O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev hududlardagi epidemiologik sharoitni qayta tahlil qilish ko'rsatmasini bergan edi. Shunga ko'ra Toshkent viloyati hokimligi tuman va shaharlar toifasining yangilangan ro'yxatini e'lon qildi. 2020 yil 26 may holatiga ko'ra Toshkent viloyatida tojli virus infeksiyasining tarqalishi bilan bog'liq epidemiologik vaziyatdan kelib chiqqan holda toifalashtirilgan tuman shaharlar ro'yxati e'lon qilindi. Qizil hududlar: Bekobod, Yangiyo'l, Nurafshon shaharlari, Qibray, Oqqo'rg'on, Zangiota, Parkent, Toshkent, Yuqori Chirchiq, Yangiyo'l tumanlari. Sariq hududlar: Angren, Chirchiq shaharlari, Bekobod, Quyi Chirchiq, Chinoz, O'rta Chirchiq tumanlari. Yashil hududlar: Olmaliq, Ohangaron shaharlari, Ohangaron, Bo'ka, Bo'stonliq, Piskent tumanlari. Eslatib o'tamiz, O'zbekistonga koronavirus infeksiyasini kirib kelishi va tarqalishini oldini olish yuzasidan chora-tadbirlar dasturini tayyorlash bo'yicha Respublika maxsus komissiyasining qarori bilan joriy yilning 8-mayidan O'zbekistonda tuman va shaharlar epidemiologik vaziyatdan kelib chiqib, yashil, sariq va qizil toifalarga ajratildi. Rossiya tojli virusning avj nuqtasidan o'tdi. Putin. Rossiya Federatsiyasi prezidenti Vladimir Putin mamlakatda koronavirus tarqalishining avj cho'qqisidan o'tilganini ma'lum qildi. Bu haqda u Rossiya mudofaa vaziri Sergey Shoygu bilan uchrashuv chog'ida ma'lum qildi. Putin Rossiya yordam takliflarini olishda davom etayotganini ta'kidladi. Xitoy,
AQSh, Italiya kabi bir qancha davlatlar Rossiyaga yordamlarni taklif qilishmoqda. To'g'ri, biz allaqachon epidemiyaning yuqori cho'qqisidan o'tdik. Siz qilgan barcha ishlar butun dunyodagi sheriklarimiz bilan o'zaro munosabatlarimizning yangi bosqichga olib chiqadi, deydi Rossiya rahbari. Avvalroq Putin rossiyaliklarni tojli virus epidemiyasining ikkinchi to'lqini haqida ogohlantirgan edi. Shuningdek, prezident pandemiya tufayli qoldirilgan harbiy parad o'tkazilish kunini ham ma'lum qildi. So'nggi ma'lumotlarga ko'ra, Rossiyada koronavirusning 3642 holati aniqlangan. 131129 kishi sog'ayib, 3807 kishi vafot etgan.